Yo'l boshladik, oshga piyoz tashladik. Qani sanangga nimada hayashar? Salomimiz boshladik. Kutilmaganda. Voy, bu qizlar rosa tushungan ekan, voy. Voy, qoyil. Voy, yashang, bunaqasi bo'lmagan. To'y bo'lib ketdi-yu hamma yoq. Davralarni gullatgan qabul aylar qo'yilmani. Sizga sog'larga. Xorazmchasiga, xorazmchasiga Shahlo xonim. Неожиданно bo'ldi, qizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rdinglarmi, muxlislar? Shu yerda ham Shahloxonga qistirib ketishdi. Shahloxon bo'g'ilib o'lmasin deb kislorod berishdi. Mana, Boburjon, yarmi sizga, как раз tug'ilgan kuningiz o'tganiga 3 oy bo'ldi.